bemor bo'lsa agar uzoq titroq bosar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni yo'q ulardan mehribon tushunarlar odamni jonini qilgin omon xasta qilma onamni Sizler gitip kursat gittin mi öyle de? Kursat gittin mi? Sizler kırp orsalar et. Kim biz kırp orsalar et? Yok. Müzika da. Kırp orsalar. Siz. Pauz akıma. Kırp orsalar. Ha, oz gira. Ano, eşik de oçamız. Oç kendin. Buradan uçun dağı. Koşuktan gittin. Onabor dünyada yaşaş boşkaçı. Onanın tarifi yu mihri boşkaçı. Kirsayam ki hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda. Ona canım bor hayotda. Yaşaş boshqacha. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men Murod Muqimov. Bugun biz kutilmagan sovg'a loyihamiz bilan Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida Tron klinikasiga kelganmiz. Tron klinikasida juda ayamizni ko'ngillarini chiroyli qilib ko'tarib berishga harakat qilamiz. Bu yerga kelishimizga asosiy sababchi bu tadbirda bizga tashkillashtirishga yaqindan yordam bergan Mahfiza opamiz, Feruza opamiz, Rossiyadagi o'g'illari Tohir aka, Zoir aka va Toshkent shahrida tahsil olayotgan farzandlari Davronjonlar nomidan kelganmiz. Bugun o'zgacha bo'ladi, kuzatishda davom etinglar. Pastda telefon nomerlari bor, bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Eng asl umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim Xumorim ko'zimning nuri onamdir mening asl umidvorim ko'zimning nuri onamdir suyanganim dil xumorim ko'zimning nuri onamdir ronginamdan xijilmagan allalab tinim bilmagan hech kimlardan kam qilmagan ko'zimning nuri onamdir Kerakmas menga dunyolar kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri onamdir menga oltin taxt kerakmas menga dunyolar kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri onamdir Assalomu alaykum ayajon yaxshimisiz salomatmisiz Rahmat. Ayajon farzandlaringiz sizni qarang shunchalar yaxshi ko'rarkanki, Mahfuza opa boshchiligida ayajonim nozgina ko'ngillarini ko'taraylik. Ayajonim bizni jannatimiz bo'ladi. Ayajonimizni baxtimizga doim sog' bo'lib, nabiralarini to'ylarini ko'rib yurish nasib qilsin. Shu ayajonim uchun bitta alohida bitta qo'shiq qilib keling deganda biz Elmurod Muqimov kutilmagan sovg'a loyihasidan mana bugun sizni sho'rga kelib, ko'nglingizni ko'tarish uchun keltiribmiz. Farzandlaringiz nomidan farzandlaringizdan gulni qabul qila olasiz. Keyin undan so'ng alohida siz uchun qo'shiq tayyorlatganmiz. Bemor bo'lsa agar uzoq titroq bosar tanamni Robbim ayla ehtiyot
xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir. Quloq tutgin olamga. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim mani, mehribonim mani. Onajonim mani, mehribonim mani. Otamning ko'ngil ardog'i, yuzlari quvonchli nurli onam. Xasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar sinovga xasta qilma onamni dil yarim bilasanlik yangilama yaramni qo'yib hayotimga chek xasta qilma onamni mushtoqdirlar yo'limga qalbin tilma onamni rozi durman o'limga xasta qilma onamni onajonim mani mehribonim mani onajonim mani mehribonim mani otamning ko'ngil ardog'i jonajonim onam mani otamning ko'ngil ardog'i jonajon onam mani. Rahmat. Ayajon, mana shu shu akamiz bilan Xudo xohlasa farzandlaringiz niyat qildi, onajonimni hojaya, otajonimni hojota qilamiz deb. Nasib hajlarga boring. Sizga 100ga kiring, 200ga kiring demaymiz. Alloh bergan umrda mana shunaqa yaxshi farzandlarni bag'rida bo'lish nasib qilgan bo'lsa. Ayajon, endi esa bir ozroq kayfiyat ko'tarish uchun onalar haqida sal shu qo'shig'imiz bor. Iloji bo'lsa bitta o'ylab ham bersalaringiz ham bo'ladi. Mana boyligim chiroyligim mehribonim onajonim siz omadim baxtim siz tojim baxtim jonajon onajonim siz ey omadim baxtim siz tojim baxtim jonajon onajonim siz ey nafis gulim siz barbar turim siz xazinam siz onajonim onajonimsiz ko'ksimda turgan sizni deb urgan yuragimsiz onajonimsiz ey ko'ksimda turgan sizni deb urgan yuragimsiz onajonimsiz nafis gulimsiz barbar turimsiz xazinamsiz onajonimsiz nafis Karam mulayim, mehribon onajonim siz ey. Nafis gulayim, karam mulayim, mehribon onajonim siz. Baxtu davlat, boshimdagi toj, kuy alamga yayrar dil xiroj. Farishtadek yoyib qil quloch davralarda o'ynasin onam farishtadek yoyib qir quloch davralarda o'ynasin onam o'tga jonim qo'rqmas bahodir ona duosi ey har nega qodir xizmatida ey bu
bo'layin hozir davralarda o'ynasin onam xizmatida ay bo'layin hozir davralarda o'ynasin onam qarg'alar uchsa qaray Xudo xolasa sog'ayib keting. Nasib bo'lsa farzandlaringizga shu akam bilan doim bosh bo'lib yuringizlar. Endi to'ylar qilingizlar, to'ylaringizga kelib jamoamiz bilan tabriklash nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'lasiz. Ha, sizlarga ham uzoq umr mana shunday bir yilga quvonch tarqatib yuribsizlar. Buni hali bayramning chiqqi deyman, shu tarqagan yo'q. Buni yana sizlar sababchi bo'ldingiz mana shunday yilda. Xalqni xursand qilib yuringizlar. Sizlarning to'ylaringizda xizmat qilish bizlarga nasib bo'lsin. Rahmat sizlarga. Vatanlar haqida ham tashlab aytdi, rost, lekin bu yerda vatanlar ham bor ekan mendan boshqa. Bitta dada haqida aytamiz. Aytmas, aytmas ketmam. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Chunki otam bor yuladi yurakdagi armonlar nafasidan uradi rayhonlar nima desa duyaversin yomonlar ey men otamdan doyman chunki otam bor yuladi yurakdagi Nafasidan ufuradı rayhonlar Nima desa deyaversin yomonlar Ey men otamdan boyman chunki otam bor Izlarimni poylab yurgan qadam bor Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor Otasini davrida boy Ey men otamdan boyman chunki otam bor Ey men otamdan boyman chunki otam bor Men shu farzandlarimdan hammasidan minnatdorman Umrlari uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsin. Safarda yurganlarimning ham hammasining safarlari bexatar bo'lsin. Qo'shgan qo'shaqlari bilan qo'sha qarsin farzandlarim ham. Umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarining huzuri halovatini ko'rib yurishni nasib etsin. Nasib bo'lsa shu yerda yotgan hamma bemorlarga sog'lik bersin Allohim. Shu yerda davolovchi vrachlarga ham, qizlarimizga ham, santarka Hamshira qizlarimizga hammasiga o'zimning minnatdorligimni bildiraman. Hech qachon charchamasin ular. Doim bor bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarining baxtiga bosh bo'lsin. Hammasi shu yerda ishlab xizmat ko'rsatayotgan xodimlarni ham hammasidan minnatdorman. Shu yerda yotgan palatamizdagilarni ham hammasini umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin, hammasining bolalarining huzur-halovatini ko'rsin shu yerda yotganlar ham.
şu hammaga sağlık dileyman. Sizlarga ham rahmat. Sizlarga ham rahmat. Uzoq umr, baxt, saodat, qushqinlaringiz bilan qo'shaqaringizlar sizlarga mehnatlaringizga, ijodlaringizga omad tilayman. Doimo kengayib ketaversin ijodlaringiz. Rahmat sizlarga. Ko'rib turganlaringizdek qo'limizdan kelgansa azonga quvonch. Ya'ni kayfiyatlarni ko'tarishga harakat qilib chiqdik. Azizlar, kutilmagan sovg'a loyihasini pastda telefon nomerlari bor, bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Kanalda yangilar obuna bo'lib like bosamiz. Bugun xizmatlaringizda gitarist ukamiz Elnurbek Javlonbek, operator ukamiz Quvonchbek va men Elmurod Muqimov bo'ldim. Rahmat, sog' bo'linglar.